Davom etamiz. Eng yaxshi sarmoya bu inson kapitaliga yo'naltirilgan sarmoyadir. Mamlakat rivoji uchun zarur bo'lgan malakali kadrlarni tayyorlashning muhim sharti ham aynan ta'lim-tarbiya bilan bog'liq. Xabaringiz bor, respublikamizning barcha hududida prezident maktablari bosqichma-bosqich tashkil etilmoqda. Ayni kunlarda Buxoro, Jizzax, Qarshi, Samarqand va Farg'ona shaharlarida prezident maktablarini qurish va jihozlash ishlari davom etyapti. Yosh avlod uchun ham rag'bat, ham katta imkoniyatlar eshigini ochuvchi Qarshi shahridagi ana shunday maskandagi qurilish jarayonidan muxbirimiz xabar qiladi. Ekran orqali Toshkent va Xorazm shaharlarida prezident maktabi ochilganini ko'rdim va undagi shart-sharoitlarni ko'rib juda ham havasim keldi. Men matematika faniga qiziqaman. Matematika fanidan bo'ladigan turli xil olimpiadalarda qatnashib, sovrinlarni olib kelmoqdaman. Qarshi shahrining markaziy qismida Mustaqillik maydoni bilan tutash hududda eng bilimli, iqtidorli yoshlar uchun prezident maktabi bunyod etilyapti. 2 gektar maydonni egallagan bilim dargohida o'quvchilar uchun barcha shart-sharoit va imkoniyatlar yaratilmoqda. Zamonaviy uslubda milliy va jahon me'morchiligining eng so'nggi yutuqlari asosida qurilayotgan 2 qavatli maktab 168 o'ringa mo'ljallangan. Bu yerda 3 qavatli 168 o'rinli yotoqxona, 15 o'rinli mehmonxona ham o'ziga xos yuksak zamonaviy uslubda barpo etilyapti. Konstruksiyalarni sifatini joyiga qo'yishda juda katta e'tiborga olinyapti. Bu qurilishimizda yoshlarni o'qish uchun juda katta imkoniyatlar yaratilyapti. Bu ichki jihozlari bari chet davlatlardan Turkiya, Italiya, Rossiya davlatlaridan olib kelib, dunyo talabiga javob beradigan holda jihozlanadi. Maktab foyemizga kirishda estetik zavq bag'ishlaydigan amfiteatr loyihalashtirilgan, o'shani qurilishlari davom etyapti. Karantin talablariga rioya etilgan holda ishlar 2 smenada tashkil etilgan. 20 dan ortiq qurilish texnikalari, 120 nafar quruvchi jalb qilingan. Qurilish shtabida esa ertadan kechgacha ish qizg'in. O'quv maskanida iqtidorli bolalarni aniqlash, ilg'or texnologiyalarni qo'llagan holda ularga saboq berish va tarbiyalash bo'yicha yaxli tizim yaratiladi. Ta'lim jarayonlari rivojlangan davlatlar tajribasi asosida ishlab chiqilgan. O'quv rejalari va dasturlari bo'yicha ingliz tilida olib boriladi. Birinchi o'quv yilida sinov tariqasida 5-10 sinflar uchun o'quvchilar qabul qilinadi. STEM dasturi asosidagi fanlar bu matematika, biologiya, fizika, algebra, geometriya, axborot texnologiyalari fanlari ingliz tilida olib boriladi. Qolgan fanlar davlat tilida o'qitiladi. Ustoz murabbiylari ham juda qobiliyatli, juda iqtidorli bo'lish kerak. Buning uchun o'sha viloyatdagi eng qobiliyatli, eng iqtidorli natijalari ko'zga ko'ringan, o'z ustida ishlaydigan o'qituvchilar saralab olinadi. Ular bilan bir qatorda 10 nafar xorijlik mutaxassislar ham dars beradi. Hademay Qarshi shahrida yuksak imkoniyatlar maktabi ishga tushadi.